Musul shahrining eski qismidan mana shu xarobalar qoldi. Masjid va cherkovlar asrlar davomida shaharda diniy bag'rikenglikning ramzi sifatida yonma-yon turgan. 3 yil oldin Musul uchun jangda vayron bo'ldi. 10 minglab nasroniy va yazidiylar qochishga to'g'ri keldi. Endi esa UNESCO loyihasi turli dindagi mahalliy aholini yolladi. Odamlar qayta tiklash va ularning ta'biri bilan aytganda Musulning ruhini qaytarishda yordam beradi. Albatta, IShID davrida biz nasroniy birodarlarimizdan 3 yil ajratib qo'yildik. Ammo hozir Musulni qayta tiklashda nasroniy, musulmon va yazidiylarni alol oqibat o'zimizga qoladigan shaharni qurishda birga ishlayotganini ko'rib quvonayapman. Bu butunlay vayronagarchilik sahnasi edi. Musulning eski shahar qismi tuproqqa aylandi. Odamlari ko'chirildi. Masjid, cherkov va tirikchilik uchun barcha vositalar vayron bo'ldi. 2017-yilda olingan tasvirlarda IShIDdan shaharni ozod qilish janglari davomida yetkazilgan zarar ko'lami aks etgan. Aynan Al-Nuri masjidi mehrobidan Abu Bakr al-Bag'dodiy xalifalik qurilganini e'lon qilgandi. 2017-yil IShID chekinayotgan vaqtda qachonlardir Musulning ramzi bo'lgan masjidning qiyshayib qolgan qadimiy minorasini portlatib ketdi. 5600 tonna mayda tosh va 20 tacha qo'lbola portlovchi uskunalarni chiqarib tashladi. Ularning ayrimlari masjid devorlari ichiga o'rnatilgandi. Tiklanish boshlangandan beri mahalliy aholi faqat jismoniy qiyinchilik bilan cheklanmayapti. IShID ishg'ol vaqtida ibodatxonadan baza sifatida foydalangan. Ularning devorlarda qoldirgan yozuvlari odamlar bu yerda boshidan kechirgan uqubatni doim eslatib turadi. Bu yerda bir nechta arqonni ko'rishingiz mumkin. Ular odamlarni shu yerdan osishgan deyishadi. Mosul shifo topmoqda. Endi u asl holiga qaytayapti. Hayot o'z iziga tushyapti. 2014-yili IShID rohib Raidning cherkovini tortib oldi. Janglar tugashi bilan u cherkovni ta'mirlash uchun qaytib keldi. Al-Bashara cherkovining tiklash ishlari yakunlangach, endi u barcha e'tiqoddagi ziyoratchilarni kutishga tayyor. Oldin buni aqlga sig'dirib bo'lmasdi. Shia, Sunni, Yazidi va Nasroniylar. Bu joyning eshigi hammangiz uchun ochiq. Barchani ochiq yuz bilan va xush kayfiyatda qarshilaymiz. Bu yerdagi odamlar uchun bu nafaqat vayron bo'lgan binolarni birgalikda tiklashni anglatadi. Balki urushdan yaralangan butun jamiyat dardiga malham bo'lishini ham bildiradi.